Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Ayni remont qiladigan payt ham keldi, aziz do'stlar. Baho berasizlar. Mana shu fasad qismimiz bitta iPhone pulidan ham arzonga remont bo'lgan. Aziz do'stlar, narx вообще dahshat. Bitta remontga baho berib qo'yinglar. 2025-yilda eng so'nggi rusumdagi fasonidan 3D rombik fasonda bo'lgan, bitta iPhone pulidan ham arzoniga, aziz do'stlar. Yaltirashlariga bitta alohida baho beriladi. Yaltirashlari juda ham zo'r chiqqan. Naqd 10 yillik garantiyasi bor ekan. Bundan tashqari qaranglar. Sokol nima deyapti, aziz do'stlar? Sokol. Даже kafeldan ham chiroyli bo'lib chiqqan. Bemalol baho bersalaringiz bo'ladi. Traventinni o'zidan mana shu chiroyli qilib chiqarib berganlar sizlarga juda ham экономный bo'ladi. Bu fasad qismimiz общий summasi 450 dollarga bitgan. iPhone pulidan ham arzon ekanmi, aziz do'stlar? 450 dollarga mana shu fasad qismi chiroyli holatda, usta haqi, material, hamma narsasi ichida usta akalarimiz bitkazib berishgan. Kvadrat metrlariga kelsak agar, 8 dollardan boshlanar ekan to 10 dollargacha. Bu hovlimizni 1 kvadrat metri 9 dollardan bo'lgan. Общий summasi 450 dollarga bitgan.